Assalomu alaykum, azizlar. Ikki ko'zli 16 ballon skuterimizni sotdik. 2 million 400 ming so'm qilib berdik. Xudo xohlasa, yaxshi yuradigan skuter. Состояние si, xudo xohlasa, yaxshi skuterdan. Akamizga baraka bo'ldi. Reklama qilib qo'ygan edik. Xudo xohlasa, skuter minadigan paytlar ham kelyapti, kunlar ilyapti. Bizni sezonlar boshlanyapti, xudo xohlasa. Uka, mayli. Yaxshi kuninglarga xizmat qilsin. Tog'a maza qilib minsin. Ketdi mana akamiz. Tog'aga berdi. Kelaverasizlar, kichkinalaridan ham, kattalaridan ham bor. Uchayalilardan, tomligidan и monsterlarimizdan kelib qo'ygan manaqa. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Savdolarimiz yurishni boshladi.